Sofsavdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skid e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingiz chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligistik muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metroga dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Assalomu alaykum aziz muxlis. Ukraina hozirgi taklifni rad etsa keyingisi juda og'ir bo'ladi. Agar Kiyev Rossiya prezidenti Vladimir Putin taklifini rad etsa, Rossiya Ukraina bilan tinchlik muzokaralarini boshlash uchun yanada qattiqroq shartlarni ilgari suradi. Bu haqida Rossiya tashqi razvedka xizmati rahbari Sergey Narishkin ma'lum qildi. Tinchlikka erishish va qandaydir tinchlik bitimi imzolanishi mumkin bo'lgan keyingi shartlar Ukraina uchun mukammalroq va qattiqroq bo'ladi, dedi Narishkin. Putin Rossiyaning Ukrainaga bosqinni to'xtatish shartlarini 14-iyun kuni Rossiya tip kengaytirilgan doirada yig'ilish chog'ida ma'lum qildi. Unga ko'ra, agar Kiyev Rossiya armiyasi tomonidan bosib olingan 4 hudud Donetsk, Lugansk, Kherson va Zaporojyadan o'z qo'shinlarini olib chiqib, NATOga qo'shilish rejasidan voz kechganini e'lon qilsa, Rossiya Ukrainada o't ochishni to'xtatishga tayyor. Shuningdek, bu ultimatum ko'rinishidagi tinchlikka taklifiga ko'ra, G'arb ham Rossiyaga qarshi sanksiyalarni bekor qilishlari kerak. Putinning ta'kidlashicha, bu haqiqiy tinchlik taklifi bo'lib, u urushni tugatish va bosqichma-bosqich Ukraina bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini tiklash uchun dastlabki qadamdir. Bundan tashqari, Rossiya prezidenti Kiyev bilan hududiy murosaga tayyor emasligini ham ta'kidlab o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra, Ukrainaning bosib olingan viloyatlari Rossiya takliflariga kirishi masalasi abadiy yopilgan.